Ukam, to'xarxona qanaqa ekan? Bitta отзыв. Interyerga ham gap yo'q. Interyer, komfort, funksiya yorgan lekin gap yo'q. Qaranglar, mana bitta salfetkani olgan. Qani ishlatyapsan, olib ishlat. Ishlat bo'lgandan keyin endi tashlab yubor. Mana ko'ryapsizlar, komfortda. Mana podsvetkalarga qaranglar. Mana buni hammasini bitta liniya bo'lib taxlab qo'yishganini qaranglar. Zabardast baquvvat qilib qo'yishgan. Interyerga alohida respekt, germetichniy fugalar qilib qo'yishibdi. Burchaklarni sayqallab dum-dumaloq qilib qo'yishibdi. Ustalarni lekin original ishlabdi. Mana bu luklarni qaranglar. Sekin ochilib, sekin yopiladi. Mana chig'anoqlarga tualetini bitta ko'ramiz, qaranglar. Kirganingizda yengil o'zi yonadi svet. Do'stlar, atko'ziga necha? Nevidimiy ishinglar, atko'ziga toshdan zabardast bo'lishibdi. Mana shu masjidga o'zini hissasini qo'shganlardan Alloh rozi bo'lsin. Odamni bahri dili yayraydi, deyapti-ku. Videoni tanishingizga jo'natib qo'ying. U ham ko'rib bir maza qilsin.